Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev huzurida joriy yilda iqtisodiyotda kutilayotgan natijalar va 2025-yil uchun mo'ljallangan asosiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlar muhokamasi yuzasidan yig'ilish bo'lib o'tdi. Yangi O'zbekiston bugun shiddat bilan rivojlanmoqda. Barcha soha va tarmoqlar hech bir istisnosiz modernizatsiya qilinyapti. Islohotlar inson manfaatlari ko'zlangan holda amalga oshirilmoqda. Global savdo va hamkorlik zanjirlarida faol ishtirok etish orqali xalqaro hamkorlik kengaytirilyapti. Dunyo hamjamiyatining mamlakatimizga bo'lgan ishonchi ortmoqda. Shunga mos ravishda iqtisodiyotimizga faol investitsiyalar kirib kelyapti. Chunki bugun barcha yurtimizdagi ortga qaytmas islohotlarga ishonch bildirmoqda. Davlatimiz rahbari yig'ilishda joriy yilda mamlakatimiz iqtisodiyotida erishilgan natijalar va galdagi ustuvor vazifalar ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Bugungi kun tartibidagi masala muhimligini inobatga olib, 2025-yil asosiy iqtisodiy ko'rsatkichlar prognoz va byudjet loyihasini batafsil ko'rib chiqishimiz kerak. Dunyoda bo'layotgan hozirgi voqealar bizni juda ko'p narsaga saboq chiqarishga o'rgatdi. Mana shu og'ir vaziyatga qaramasdan ichki imkoniyatlarni ishga solganimiz hisobiga o'tgan 9 oyda 6.6% iqtisodiyotimiz o'sgani bu matonatli xalqimizni mashaqqatli mehnati desak to'g'ri bo'ladi. Sanoat 7% Yil yakuni bo'yicha 6% o'sish kutilyapti. Oltin valyuta zaxiramiz 40 milliard dollardan oshgani islohotlarni ishchil amalga oshirishga xizmat qiladi. 33 yilda bunday ko'rsatkich bo'lgan yo'q. Birinchi marta bunday zaxira. Bu degani qancha islohotlar amalga oshiryapmiz, qancha odamlarni ish bilan ta'minlayapmiz, katta-katta infrastruktura loyihalarini qilyapmiz. Bu zaxiramiz bo'lgani yo'limiz to'g'riligidan dalolat va juda katta imkoniyati boridan ham dalolat. Ularning hisobiga shu yil investitsiyalarini yalpi ichki mahsulotda ulushi 33% dan oshadi. Eksport ham qariyb 20 milliard dollarga yetishi kutilyapti. Bu baribir kam. Har bir loyihani ichiga kirib, eksportni ham yana bir marta tahlil qilib, o'sishni 25 ga chiqarish kerak. Bu valyuta balansimizga juda katta o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatdi. Biz mahallalashtirishda ichiga kirib, joy-joyga qo'ysak, bu ko'rsatkichimiz karra-karra ko'p bo'lishi tabiiy. Qo'chqorov, Hajjayev bir oy ichida mahallalashtirish dasturini parlamentga tasdiqlaymiz. Xuddi byudjet qanday bajarayotgan bo'lsa, mahallalashtirish tizimi ham shunday bajarayotgan bo'lishi kerak. Xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki bizdagi faol investitsiya siyosati va islohotlar hisobiga kelgusida ham barqaror iqtisodiy o'sish saqlanib qolishini aytayapti. Bu juda katta bizga bergan baho. Albatta, bunga munosib bo'lishimiz kerak. Shu bilan birga xorijiy ekspertlarni kelgusi yillarda tashqi bozorlarda holat og'irlashadi degan tahlillari bor. Bu bizdagi ishlab chiqarish hajmi va eksportchi tarmoqlarga sinov bo'lishi mumkin. Mana shularni inobatga olib, sizlar o'ylashlaring kerak. Bugun zamon o'zgaryapti. Bugunga mos sharoitga moslashuvchan struktura bersak, har bir sohaga ma'lumman to'g'ri bo'ladi. Aytib o'tilganidek, jahondagi qiyin vaziyatga qaramasdan ichki imkoniyatlarni ishga solish hisobiga o'tgan 9 oyda mamlakatimiz iqtisodiyoti 6.6% ga, sanoat 7% ga oshdi. Yil yakunigacha kamida 6% o'sish kutilmoqda. Yana bir fakt, O'zbekistonning oltin valyuta zaxirasi 2016-yilda 25.2 milliard dollardan tashkil etgan bo'lsa, 2024-yilda bu ko'rsatkich ilk bor 40 milliard dollardan oshdi. Aholining milliy valyutadagi depozitlari 50% o'sdi. Qayd etilganidek, dunyoning nufuzli reyting agentliklari ham O'zbekistonning reytingi barqaror saqlanib qolayotganini ijobiy baholayapti. Tashqi investorlar ishonchi ortgani tufayli xalqaro bozorlarda 4 milliard dollarlik yevrobond joylashtirildi. Bularning natijasida joriy yilda investitsiyalarning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 33% dan oshadi. Eksport qariyb 19% o'sishi kutilyapti. Umuman xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki va Osiyo taraqqiyot banki faol investitsiya siyosati va islohotlar hisobiga O'zbekistonda kelgusida ham barqaror iqtisodiy o'sish saqlanib qolishini tasdiqlamoqda. Shu bilan birga xorijiy ekspertlar kelgusi yillarda tashqi bozorlardagi holat og'irlashishini prognoz qilgan. Bu ishlab chiqarish hajmi va eksportchi tarmoqlarga sinov bo'lishi mumkin. Yig'ilishda shu kabi kutilmalar tahlili asosida iqtisodiyot va investitsiya sohasidagi asosiy vazifalar muhokama qilindi. Dunyo bozorlarida raqobat kuchayib, xomashyo narxlari tez-tez o'zgarayotgan hozirgi sharoitda sanoat va eksportda yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlarni ko'paytirish shartligi ta'kidlandi. Shu nuqtai nazardan mutasaddilarga har bir tarmoq kesimida qo'shilgan qiymat
ovqat zanjiri va mehnat unumdorligini oshirish bo'yicha 3 yillik dastur ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Asosiy soliq stavkalari o'zgarishsiz qolayotgan holatda budjet daromadlarini ko'paytirishning birdan-bir yo'li soliq ma'murchiligini takomillashtirish ekani qayd etildi. Davlatimiz rahbari bu tadbirkorlar faoliyatiga aralashish orqali emas, balki raqamlashtirish, sun'iy intellekt va yashirin iqtisodiyotni soyadan chiqarish hisobiga bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Xalqaro moliya tashkilotlari va boshqa hamkorlardan jalb etilgan imtiyozli mablag'larning samaradorligi masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Ayrim soha va tarmoqlarda bu ishlar sust ekani ko'rsatib o'tildi. Yig'ilishda kiritilayotgan xorijiy investitsiyalardan aniq maqsad uchun va samarali foydalanish zarurligi, shular hisobiga xalqimiz farovonligi va iqtisodiyotimiz barqarorligi ta'minlanishi kerakligi alohida ta'kidlandi. Chunki juda katta sa'y-harakatlar bilan olib kelinayotgan har bir sarmoya, nafaqat infratuzilmani rivojlantirish, yangidan-yangi zamonaviy korxonalar barpo etish, aholi ayniqsa yoshlarimiz uchun yuqori daromadli ish o'rinlari yaratishga qaratilgan. Masalan, o'z suv ta'minotiga 20 ta loyiha doirasida jalb qilingan qariyb 2 milliard dollardan 15% ishlatilgan xolos. Holbuki 747 ta mahallaga haligacha markazlashgan ichimlik suvi yetib bormagan. Shu bois bosh vazirga investitsiyalarni ishlatish tizimini o'zgartirish bo'yicha taklif kiritish topshirildi. So'nggi 4 yilda inflyatsiya darajasi 15%dan 9%gacha kamaydi. Lekin milliy valyutadagi kreditlarning o'rtacha stavkasi 20-24%dan pasaymayapti. Banklar kapitaliga yetarli mablag' ajratilmoqda. Bunga asoslanib kredit foizini pasaytirish, muammoli kreditlarni qisqartirish zarurligi aytildi. Yig'ilishda 2025 yilga mo'ljallangan iqtisodiy rejalar ham ko'rib chiqildi. Kelgusi yilda yalpi ichki mahsulot o'sishini saqlab qolish uchun barcha imkoniyat borligi qayd etildi. Buning uchun rejalashtirilgan loyihalarni o'z vaqtida ishga tushirish, transport, logistika, axborot texnologiyalari, agro va moliyaviy xizmatlarni rivojlantirish talab etiladi. Samarasi past imtiyozlarni bekor qilish va yashirin iqtisodiyotni qisqartirish hisobiga qo'shimcha tushumlar ta'minlanadi. Yirik davlat korxonalarida xarajatlarni qisqartirish va samaradorlikni oshirish choralari davom ettiriladi. Yaratilgan imkoniyatlar hisobiga kelgusi yilda 78 ta tuman budjet xarajatini o'zi qoplashga o'tkaziladi. Buning uchun yer, mol-mulk va aylanma solig'i, to'liq daromad solig'ining 50% ularning o'zida qoldiriladi. Ijtimoiy davlat tamoyilidan kelib chiqib, ta'lim va sog'liqni saqlashga ajratilayotgan mablag'larni 20%ga ko'paytirish nazarda tutilmoqda. Shuningdek, mahallalar farovonligini oshirish orqali 1 million odamni kambag'allikdan chiqarish maqsad qilinmoqda. Davlatimiz rahbari kelgusi davrdagi eng muhim vazifalarni ko'rib chiqish jarayonida mamlakatning asosiy moliyaviy hujjati, ya'ni budjetda birinchi navbatda xalq manfaatlarini to'liq aks ettirish kerakligini ta'kidladi. Budjet xarajatlarining har bir bandi, davlat tomonidan moliyalashtiriladigan har bir ustuvor yo'nalish birinchi navbatda oddiy odamlar turmush sharoitini yaxshilanishiga, ularning munosib va farovon hayotini ta'minlashga qaratilishi kerakligiga urg'u berildi. Muhokama davomida xarajatlarni optimallashtirish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Bu jarayon yirik davlat korxonalaridan boshlanib, eng quyi bo'g'ingacha tushishi kerakligi qayd etildi. Davlatimiz rahbari hozirgi murakkab geosiyosiy va geoiqtisodiy sharoitda xarajatlarni samarali optimallashtirish masalalarini ko'plab davlatlar iqtisodiy strategiyasiga kiritilganligini ta'kidladi. O'zbekiston buni izchil amalga oshirishi kerak, dedi prezident. Aniqroq aytganda, budjetga tushumlarni oshirish barobarida xarajatlarni optimallashtiramiz. Iqtisod qilingan barcha resurslarni esa inson manfaatlari uchun yo'naltiramiz. Yig'ilishda bildirilgan fikrlar asosida 2025 yilgi davlat budjeti loyihasining asosiy yo'nalishlari belgilab olindi. Qonunchilikka muvofiq bu loyiha va uning ijrosini ta'minlash chora-tadbirlari mahalliy kengashlarda muhokama qilinadi hamda yakunda Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga kiritiladi. Budjet bu xalq manfaati. Har qanday budjet xarajati inson qadri uchun xizmat qilishi lozim. Bugun hurmatli prezidentimiz huzurlarida 2025 yilga mo'ljallangan makroiqtisodiy ko'rsatkichlar, prognoz parametrlari va shu bilan birga 2025 yilga mo'ljallangan davlat budjeti loyihasi batafsil taqdimoti muhokamasi bo'lib o'tdi. Har bir yo'nalishda, demak, vazifalar va qilishimiz kerak bo'lgan ishlar batafsil muhokama qilindi. Prezidentimiz shu tahlillar bilan shu narsani imkoniyatlarimizni ko'rsatib berdilarki, 2030 yilga borib yalpi ichki mahsulotni 160 emas, bemalol 200 milliard dollargacha olib chiqishimiz va aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot miqdorini 4000 dollar emas, balki undan ham ko'proq, ya'ni 5000 dollardan ham ko'proq miqdorga olib chiqish imkoniyatimiz borligini va eng asosiysi
Bu umuman boshqacha iqtisodiyotga qarab yurayotganlik emas. Sifat jihatdan, nafaqat hajm jihatdan, balki sifat jihatdan yangicha iqtisodiyot qurayotganligimiz, topshiriq berilgan va qayta-qayta ta'kidlangan narsalar shular bo'ldiki, qo'shilgan qiymat hajmini oshirish, qo'r qo'shilgan qiymat bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlar ulushini hajmini oshirish va eng asosiysi mana shu 25-yil davlat byudjetini shakllantirish va uni ijrosini ta'minlashda bu tejamkorlik va barqarorlik yili bo'lishi. Ya'ni har bir resursdan bu pul resurslari bo'ladimi, davlat moliyasimi, investitsiya bo'ladimi, yermi va boshqa resurslarmi, hammasidan unumdorlik bilan foydalanish. Eng asosiy masala sifatida kelgusi yilda davlat byudjeti taqchilligini 3%gacha tushirish masalasini qo'ydilar. Va eng yana bitta muhim yo'nalishdan biri bu inflyatsiya darajasini 7%dan oshirmaslik vazifasini hammamizni oldimizga belgilab berdilar. Demak, bu bosqichma-bosqich 26-yilda 5-6% va 27-yildan boshlab demak 5% va undan past darajada inflyatsiya darajasini saqlab turish. Mamlakatimizda suveren reytingini investitsion darajaga olib chiqish bo'yicha 2030-yilga borib, bu bo'yicha bemalol imkoniyatlarimiz borligini qayta-qayta hammamizga shu topshiriqni berib, ta'kidlab, shu bo'yicha ham aniq-aniq vazifalarni belgilab berdilar. Shu bilan birga hurmatli prezidentimiz yana bir alohida topshiriq berdilarki, yalpi ichki mahsulot bosqichma-bosqich mana 100 milliard dollardan oshdi, bu yil 111 milliard dollar bo'ladi. Va biz 2030-yilga borib 200 milliardlik marrani olarkanmiz, katta-katta tarmoqlarimiz bu mis qazib chiqarishmi, oltinmi, umuman boshqa metal qayta ishlashmi, bu yo'nalishda demak bizda katta mahalliylashtirish imkoniyatlarimiz bor. Umuman boshqa yo'nalishlarda ham katta-katta mahalliylashtirish bo'yicha imkoniyatlarimiz borligini, yangicha demak dastur tayyorlashdi. Umuman mutlaqo yangi dastur tayyorlab, uni kerak bo'lsa mana shu dasturni birgalikda parlament bilan muhokama qilib, birgalikda qabul qilish topshirig'ini ham berib o'tdilar. Mana shular bo'yicha demak biz bir oy ichida tegishli yo'l xaritalarini va qarorlarni qabul qilib, 25-yil uchun mana qolgan 2-3 oy ichida biz yaxshilab tayyorgarlik ko'rib olamiz va 25-yilda demak mana shu ko'rsatkichlarga erishish bo'yicha barcha resurs va imkoniyatlarimizni yo'naltiramiz. Asosiy vazifamiz shundan iborat bo'ladiki, kelgusi yilda demak barqarorlik, ya'ni barqarorlik va tejamkorlik asosiy vazifa qilib belgilanadi. Ya'ni har bir davlat byudjetiga tushayotgan har bir so'm tiyinni tejab va samarali ishlatish bo'yicha vazifalar belgilab berdi. Kelgusi yilda demak bu yil davlat byudjeti taqchilligini 4%dan oshirmaslik belgilangan bo'lsa, kelgusi yilda 3%dan yalpi ichki mahsulotga nisbatan 3%dan oshirmaslik va bu narsani o'rta muddatda shu 3%dan oshirmasdan rejalar byudjetda amalga oshirish belgilab olindi. Prezidentimiz tomonidan shunday topshiriq berdilarki, demak har bir davlat idorasining rahbari yoki byudjet tashkilotlarining rahbarlarining faoliyatining samaradorlik ko'rsatkichlaridan biri ularga o'sha shu byudjet yoki idoraga berilayotgan byudjet mablag'larini qay darajada ular samarali ishlatyapti, xususan o'sha ular sarflayotgan energiya resurslarini qay darajada samarali ishlatyapti, shunga bog'lash bo'yicha bir qator topshiriqlar bo'ldi. Endi umuman olganda soliq siyosati bo'yicha asosiy yo'nalishlari muhokama qilindi. Kelgusi yilda ham bizda asosiy soliq stavkalari, ya'ni qo'shilgan qiymat solig'i, yuridik shaxslardan olinadigan daromaddan olinadigan foyda solig'i, boshqa asosiy soliq stavkalari saqlab qolinadiki, bu o'sha tadbirkorlik, investorlar uchun iqtisodiyotimizni jozibadorligini ta'minlash uchun asos bo'ladi. Shu bilan birga hurmatli prezidentimiz tomonidan davlat byudjetini muhokama qilayotganda ijtimoiy sohaga katta e'tibor qaratilishi lozimligi ta'kidlandi. Kelgusi yil davlat byudjeti loyihasida davlat byudjeti xarajatlarining 52%dan qismi demak ijtimoiy sohaga yo'naltirilyapti. Yana eng muhim bir yo'nalishlardan biri bu xalq farovonligini yanada oshirish va kambag'allikni qisqartirish eng asosiy kelgusi yilga mo'ljallangan ustuvor vazifalar ekanligini o'zlar belgilab berdi. Barcha tadbirlarni inobatga olganda davlat byudjetidan bu yo'nalishga 46 trilliondan oshiq mablag'lar ajratilishi
belgilab berdi. Mablag'larni manzilli samarali ishlatilishi kelgusi yillarda kambag'allikni yanada qisqartirish imkonini beradi. Bugün muhtaram prezidentimiz huzurlarda 2025 yılı davlat byudjet parametrlarini ko'rib chiqish jarayonida xususlashtirish sohasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Xususlashtirishdan tushayotgan mablag'lar ham davlat byudjet daromadlarining bir qismi hisoblanadi. Taqchillikni qoplash uchun maqsadli yo'naltiriladi. Albatta 2024 yılı dastlabki natijalarimiz to'g'risida ham bu muhokama qilindi. Bu yıl belgilangan rejalarni to'liq bajarish bo'yicha barcha choralar ko'rildi va 2025 yılda ham bu ishlarni jadallashtirish topshirildi. Buning barcha mexanizmlarini qanday qilib buni amalga oshirish kerakligi bo'yicha aniq vazifalarni va yechimlarni muhtaram prezidentimiz belgilab berdilar. Aytdilarki, 2025 yılda barcha sohada xususiy sektorni jalb qilish yili bo'ladi. Har bitta davlat muassasasi, davlat korxonasi o'ziga qanday qilib xususiy sektorni jalb qiladi, qaysi aktivlarni xususiylashtiradi va raqamlashtirish va xususiylashtirish bo'yicha o'rinbosar darajasidagi rahbarlar tayinlanishi to'g'risida ko'rsatma berdilar. Bu davlat korxonalarida bo'lsin yoki vazirlik idoralarida bo'lsin, o'ziga xususiy sektor jalb qilish bo'yicha 2025 yilda katta vazifa bo'ladigan bo'ldi. Har qanday shu vazirlik idorada davlat xizmatini ko'rsatadigan sohada davlat xususiy sherikchiligi mexanizmini joriy qilish, keraksiz aktivlarni sotish hisobiga xususlashtirishdan tushumlarni amalga oshirish, katta davlat korxonalarida yana transformatsiya jarayonini tezlashtirish va xalqaro bozorlarga chiqish bo'yicha vazifalar belgilab berdilar. Shu sohada davlat korxonalarida ham xarajatlarni qisqartirish, mehnat unumdorligini oshirish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Endi 2025 yilga oldimizga qo'ygan vazifalarni amalga oshirish uchun qisqa muddatda qaysi sohada raqobat rivojlangan, xususiy sektor kirib kelgan sohalardagi davlat ishtirokidagi korxonalarni xususiylashtirish, bo'sh yer uchastkalarini auksion orqali sotish bo'yicha yangi dasturni tayyorlab kiritamiz va 2025 yilda uning ijrosini ta'minlaymiz. Bugungi yig'ilishda hurmatli prezidentimiz tomonidan byudjet daromadlarini oshirish va xarajatlarni kamaytirish masalasida taqdimot bo'lib o'tdi. Bunda davlatimiz rahbari tomonidan o'sha xufiyona iqtisodiyotni qisqartirish orqali tadbirkorlarni soyadan chiqarish hisobiga byudjetdagi daromad qismini ko'paytirish masalasi bo'yicha topshiriq berib o'tdilar va bu bo'yicha biz prokuratura organlari tomonidan joriy yilning yanvar oyida prezidentimiz tomonidan bergan topshiriqlar ijrosi yuzasidan tadbirkorlar soyadan chiqarib byudjet daromadlarini ko'paytirish bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshirdik va bundan tashqari prezidentimiz bugungi yig'ilishda davlatning xarajatlarini kamaytirish masalasida ham bir qator topshiriqlar berdilar. Davlat xaridlari masalasida va ko'proq o'sha mahalliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha o'sha mahalliylashtirish dasturlarini ko'paytirish bo'yicha bir qator topshiriq berildi. Joriy yilning 16-yanvarida xufiyona iqtisodiyotni qisqartirish bo'yicha qo'shimcha manba aniqlash bo'yicha topshiriq berganlar va bu bo'yicha prokuratura organlari tomonidan qariyb 10 trillion oshiq qo'shimcha mablag'lar davlat byudjetiga soyadan chiqarish hisobiga undirildi. Bu ishlar davom ettiriladi. Kelgusi yilda ham o'sha tadbirkorlar soyadan chiqarib, ularda faoliyatini qonuniylashtirish hisobiga byudjetni o'sha daromadlar qismini ko'paytirish choralari ko'riladi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan 2024 yilni yaxshi ko'rsatkichlar bilan yakunlashimiz. Bunda asosan yalpi ichki mahsulot o'sishini 6%ga ta'minlashimiz bo'yicha maxsus ko'rsatmalar berildi. 2025 yilda ham yalpi ichki mahsulot o'sishini 6%ga ta'minlash, byudjet taqchilligini 3% darajasiga tushirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi va eng asosiysi 2025 yil bu tejamkorlik va iqtisodiyotni barqarorligini ta'minlash yili deb e'lon qilindi. Shundan kelib chiqib biz byudjet xarajatlarini birinchi navbatda ularni samarali ishlatilishini ta'minlashga e'tibor qaratishimiz. Mana byudjetda asosan 52% ijtimoiy xarajatlar tashkil qilayotgan bo'lsa-da, bu xarajatlarni xalqimizga qanchalik darajada yetib borayotganligi, xalqimiz bundan qanchalik darajada minnatdorligini albatta buni bir o'rganib chiqib, samarasini oshirish masalalari bo'yicha o'z takliflarimizni berishimiz va nazorat qilish bo'yicha maxsus ko'rsatmalar berildi.
Bundan tashqari, oxirgi yillarda investitsiyalarning kirib kelishi davlatimizga ko'payotganligini inobatga olib, keyingi yildan boshlab investitsiyalarni hajmini oshirishga emas, balki ularning samarasini oshirishga, ya'ni qo'shimcha yaratiladigan qiymatni yuqoriligiga qarab turib tanlab olish, investitsiyalarni jalb qilish masalalarini birinchi navbatda ko'rib chiqish bo'yicha ham qo'shimcha topshiriqlar berildi. Hurmatli prezidentimiz har bir bergan topshiriqlarini albatta yechimi bilan berdilar. Ijtimoiy sohaga ajratilayotgan mablag'larimiz, ya'ni xalq ta'limiga, ayniqsa sog'liqni saqlash sohasiga ajratilayotgan mablag'larda samarali ishlatilishi bo'yicha xorijiy tajribani o'rganish, o'zimizda qo'llash bo'yicha barcha choralarni ko'rish bo'yicha ham alohida ko'rsatib o'tdilar. Hurmatli prezidentimiz tomonidan yirik korxonalarimizda xarajatlar tarkibini o'rganib, ularning tannarxini pasaytirish masalalari, ularda yuqori qiymat yaratish masalalarini ham alohida e'tibor berib, demak, keyingi yilda mazkur masala bo'yicha alohida shug'ullanish bo'yicha ko'rsatmalar berdilar.